Sankt-Peterburg yo'nalishidagi FV6972 raqamli reys Sankt-Peterburg shahridagi Pulkovo aeroportiga kelib qo'ndi. Hamaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Demak, do'stlar, hozir biz Sankt-Peterburg shahrining Pulkovo aeroportidamiz. Orqamizda shuncha va yurtdoshlarimiz kelishgan. Bugun do'stlar, O'zbekistondan bizning bokschilarimiz Sankt-Peterburg shahriga Kubu gubernatoriga kelishyapti turnirga. Nomer 1 bokschilar shuni kutib olishga chiqdik. Shu bilan bir qatorda shu narsani aytib o'tmoqchiman. Juda ham ko'pchilik mendan so'raydi. Qanday qilib O'zbekistondan Peterga kelsa bo'ladi deb. Mana do'stlar, hozir shu reys ham regularniy reys. Bemalo mana aviakassadan bilet olib kelsanglar bo'ladi. Telefon raqamlar mana ekranlarda ko'rib turibsizlar. Telefon qilasizlar, bemalol kelasizlar. Shu do'stlar, hozir bokschilar chiqadi, o'tiramiz, o'zgina gaplashamiz ular bilan. Qachon turnir, qayerda turnir, hammasini ushbu video rolikda bilib olasizlar. Qo'ldan kelguncha bittadan like, kommentariya, o'zingizlarning fikrlaringizni va ushbu videoni ko'proq do'stingizlarga ulashsanglar, bundan xursand bo'larmiz. Chunki shu sportchilarimizni aynan Sankt-Peterburg shahriga kelgan paytda har doim bizni vatandoshlarimiz turnirga kelib qo'llab-quvvatlashgan. Her doim padeshkada bo'lishgan. Ko'proq odam bilsin bu videoni, ko'rishsin, turnirga kelinglar. Sankt-Peterburg shahrida bo'lib o'tadi. Aytaman, shu video rolikda aytaman, qachon, qayerda, qanday bo'ladi, necha kun bo'ladi. Bo'lmasa boshlaring videoni. Assalomu alaykum amma. Ya bugun 18-aprel O'zbekistondan bokschilar yotir. Men o'zim Xorazmdanman. Dilshod Ro'zmetov zo'ramni kutib turibman yana. Shuncha odam kutib, shuncha donishlar, menki xudo olsa boks oladi. Yurtdoshlar, Peterdagi zemlyaklar, hammani kutib qolamiz. Yangi poddeshga. Hamma assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun 18-aprel. Xudo xolisi O'zbekiston bokschilarini kutib turamiz hamma. Mana kelib, qo'llab-quvvatlab, sizlarni ham kutib qolamiz. Xudo xolisi hammaga omad, bokschilarimizga, O'zbekistonga g'alabalarni kutib qolamiz. Hammaga assalomu alaykum. Bugun mana O'zbekistonimizdan kuchli bokserlar kelishyapti. Bizda poddershkada, bizda Sankt-Peterburgning Pulkovo aeroportida kutib olishga chiqdik mana shuncha yurtdoshlar bilan. Bokserlar Удачи за поддержку. Serio, да? Ва, ну, как.
Başka? Böyle de ki, özden mi gel? Kanı hamazı. İşler böyle yaptı. Soğulla, kayfiyatla. Doğru. Bizim bak en mümanı boşla vurdu gücü. Ülendin ha? Ülendin. İki de olan bu gücü. Emin önce boşla vurduk. Zalla hoştuk hake. Emin önce bir de hoştuk. Zalla hoştuk. Turnier tadı yaptınız. Al gamla şahımıza gel. Altıra gelip duven aldım. Aş yerde. Hani? Yaşı mısınız işlerde? Böyle atma. Sağ olun. Ama şöyle. Banar. Kanca kutu. Kanca kutu. Yaşı mısınız? Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Artık moşilla bu, akı kitamızı sakettik. Moşilla bu. Ben Rasulov Komiljon. Şu boks terma jamoasini shifokoriman. Xudo xolasa mana Sankt-Peterburgga yetib keldik. Yo'lda qiynalmadik. Yaxshi kelvaldik xudo xolasa. Mana shu musobaqada yaxshi natijalar ko'rsatamiz. Lo'm biz uchun duo qilib turinglar. Kepsiler Sankt-Peterburg şehriga körüp boşumuz oxumun yetdi. Bollaram körüyapız nastroy zor. Zor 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 zor. Zor. Şümeni iki oğuz çündür verseyler. Qanaqa turnirge geldiyle iyi nimalar kutsak bo'ladi. Biz bu turnirge
asosan maksadımız şu praktika, bayoy praktikanı yokatmazdık bollarımızda. Çünkü olimpiyadaki işte optimal formada barışı bollarını. Oşan için biz kamida ikkita turnir ko'rishimiz kerak edi. İkkita turnirdan bittasi mana shu gubernator. Kubu gubernator. I keyin bu turnirni men rahmat akamlar Kislovodskda yig'inda bo'lganda osha qanday значимый ekanligi, qanday urinda o'tishini osha yerda gaplashib olingan nima bilan glavni trener Rossiya bilan i bu turnirga juda eng kuchli bokserlar keladi. Kamida bu qanday desam mini mir bo'ladi-da u jahon chempionatining kichkina neofitsialni jahon chempionati desak ham bo'ladi chunki Kubi var, Kazakistan var, Özbekistan var, Rossiya var. Ular yani, olimpik chempionlar kelyapti. Albatta ularni ham hamma kuchlilari tushyapti. Kimga bo'y kerak tushyapti. Endi 100% demaymiz, lekin tushyapti. Shu bu turnir hammamizga endi finansiy tarafdan ham yaxshi nima qo'yilgan ekan prizovoy. Qancha qo'yildi? 6000 dollar deb eshitdik. Endi 6000 dollar bu rublni nimaga dollarga nima qilganda, u atak polojeniyada bu rublda yozilgan. Endi yana bir narsani so'ramoqchiman, mana hozir bizni ko'rib turgan yurtdoshlarimiz kelib, balet qilib, shu bo'ylarni ko'rsa bo'ladimi? Ha, endi hozir mana soat 8 da savishani bo'ladi, 6 dan 8 gacha. O'shanda hamma narsani shu anaqa nima deydi, yasnis bo'ladi. Chunki bizaga hech kim masalan kirmaydi yoki kiradi deb aytmagan edi. Endi hozir keldik, hozir sal bu yerdagi gaplarga qaraganda zritilsiz faqat finalga zritil qo'yamiz degandek gap bo'ldi. Endi bilmadik, hali kechqurun shu narsaga oydinlik kirib qolamiz. Ha, do'stlar, oydinlik kirib anonsirt qilamiz. Lekin bir narsani aytaman, bundan 10 kun oldin organizatorlar chiqdi menga. I men shu nimani reklama qilishni, men shu zritillarni bilet sotilayotganini nimasini Instagram sotib olsa bo'ladi. Ha, Instagramga qo'yiladi. Endi bilet bilan kiritilish kiriladi deb aytiladi. Endi o'sha nima informatsiya qaraganda zritillar bo'lish kerak edi. Endi bilmadim hozir polojeniya qanday o'zgardi. Hammasi bizga bo'lsa bo'lsa do'stlar, hammasi haqida yana bir marta chiqib biz aytamiz. Hamma informatsiyaga ega bo'lasizlar. Ssilka opisaniyaga qoldiramiz. Ya'ni shu bilan bir qatorda shu To'lqin akaning ham YouTube kanallari bor, to'g'rimi aka? Amerikada, O'zbekistonda boks bo'yicha nimalar bo'lyapti? Boks bo'yicha. Ssilka do'stlar opisaniyada bo'ladi. Shuna kirib podpisatsiya manomga salom aytsalar, atuvchi xursand bo'ladi. YouTube kanalimga birinchi bo'lib, birinchi bo'lib menikiga, keyin unga. Yo'q, ko'rganda xursand bo'lganlar. Rahmat. Avvaldan nima desam, tanishmiz, sizlar tanigan bo'lmoq. Endi biz Kabuto bu Sankt-Peterburgga kelishimiz uje bizni ikkinchi uyimiz deb qo'ygan. Nimaga? Har bir qadamda o'zbeklar, har bir qadamda o'zimizni bolalar shu kutib olishadi, boshqa narsa juda ham qizlarga ham katta rahmat. Chunki har doim Peter Sankt-Peterburgga desa yaxshi bolalarni olib borishimiz kerak ketdi deb har doim olg'i bosamizda. O'shaning uchun sizlar bor, biz bor. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. Endi masalan Qozog'istonni ham birinchi nomlar, Rossiyani birinchi, ikkinchi nomlari, O'zbekistonni birinchi nomlari degani bu 3 ta O'zbekdan jahon chempioni, Rossiyadan 3 ta jahon chempioni, Qozog'istondan 1 ta jahon. Bu degani 99% 99%ni jahon chempionlari uje shu yerda urishadi. Bu degani uje hali mali milli chempion emas. Rost akamizga kela jahon chempionlari. Yana o'tkazilayotgan Urin Sibur Arena eng jahon chempionati o'tkazilgan arena hozirda yoshlarda. Shuni nimasi ham endi kirgizadimi, kirgizmaydimi, biz bilamizki o'zbeklar kiradi. Vositi yo'lni qiladi. Yana akalar bir narsa aytmoqchiman. Endi sportni biz ham qo'limizdan kelguncha razvivat qilyapmiz MMA yo'nalishi bo'yicha. Sport zalga o'chdik, bir borib shu do bersanglar katta xursand bo'lardik-da. O'zi hamma chempionlarni olamiz. Shu narsaga bitta narsani qo'shmoqchi edimki, hozir O'zbekiston MMA assotsiatsiyasini prezidenti, vitse-prezidenti shu odamlar qarayotgan odamlar sizlar ochgan MMA anaqaga adashmasam bir 30-40 ta futbolka berib yuborgan. Shu kecha men borganman, ular bilan gaplashganman. O'ylay sizlarni taklifinglarda ularga berganman. Ular juda ham rozi bo'lishdi sizlar bilan uchrashishga, anaqa qilishga. Shuning uchun sovg'a sifatida sizlarga shu futbolkalarni berib yubordi. Hali borib bolalaringizga tarqatamiz va sizlar qayerda xohlasangiz, O'zbekistonning qaysi territoriyasida, shu tog'da orasidami, sportdan qayerda barcha shart-sharoitni yaratib berishga ular tayyor.
turnir o'tkazishimiz. Turnir o'tkazishimiz. Tayyor. Rahmat qo'rsam. Rahmat. Rahmat. Tayyor.